O'zi bir quruvchi hammaga uy quradi, ammo o'ziga qura olmaydi. Kim u? Bilmadim, to'g'risi. Aka? O'zi bir quruvchi hammaga uy quradi, ammo o'ziga uy qura olmaydi. Bilmayman aka. O'zi bir quruvchi hammaga uy quradi. Ha, go'rkov. Go'rkov. Kim? Go'rkov. Go'rkov. Ha? Alloh rozi bo'lsin qatnashganlar uchun bizning boshqa homiylarimiz tarafidan sovg'alarimiz bor, qabul qilib olasiz. Opa, sog' bo'ling. Bizning homiylarimiz tarafidan hamda bunday Ramazon kalendari bor. Qabul qilib olasiz buni ham. Olmaydi. Shunaqa, go'rkov. Kim? Go'rkov. Go'rkov. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Bizning homiylarimiz tarafidan sovg'amizni qabul qilib olasiz. Hammaga quradi, Hammaga quradi. o'ziga qurolmaydi. Bilmasam aka. Qurolmaydi. Keyingi savol. Bilmadim. Ustami? O'zi bir quruvchi. O'zi o go'ristonda o'zi ashadan quratdi. Kim? Undan go'riston, qabristondan quratdi. Go'rkov. Go'rkov. Hammaga uy qurib beradi. Hammaga Ammo o'ziga uy qura olmas ekan. Qurolmaydi, shu go'rkov. Go'rkov bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin, hoji aka, bizning homiylarimiz tarafidan sizga sovg'amiz bor, hoji aka. Qabul qilib olasiz. Aytganingiz bo'lsin. Sizga mana shunaqa narsalar Rahmat. ilmini aytadi. Go'rkov. Go'rkov bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin qatnashganingiz uchun. Bizning bosh homiyimiz Makka Travel nomidan sizga sovg'amiz bor. Qabul qilib olasiz. Ramazon oyida umraga bormoqchimisiz? Unda sizga Makka Travelni taklif qilaman.